soqolim uzun va qalin masq tortishim farzmi yoki yuzimni yuvganda soqolni to'la yuvishim kerakmi yoki ostiga suv yetmasa ham bo'ladimi agar masq tortsam qay tartibda va qachon tortaman bismillah alhamduluillah vassalotu vassallam ala rasululloh imat agar soqol qalin bo'layotgan bo'lsa ya'ni qalin bilan uh, siyrak soqolni farqi yuz ko'rinmay qolsa soqol qalin deyiladi agar yuzni badan ko'rinmasa bunday qaraganda yuziga masalan soqolni tagi ko'rinmasa demak qalin soqol tagi ko'rinib tursa siyrak soqol bo'ladi siyrak soqolni albatta tagi yuvilishi kerak agar qalin soqol bo'lsa uni tagi yuvish soqit bo'ladi o'sha yuzini ochiq joyini yuvadi va mana u soqolni ustini yuvganda o'zi qo'li tiyadi o'zi mana shuni o'zi kifoya va haligi soqolni man iyakdan pastga osilgan joyini uni ham yuvish kerakmi kerak emasmi ixtilofli masala lekin rojihi uni yuvish shart emas yuzni u yuzga yu kirmaydi chunki soqol soqollaringni yuvinglar deyilmagan yuzlaringni yuvinglar deyilgan yuz degani shunday qaraganingizda sizga ko'ringan odamni betidan ko'ringan joy şey yuz bo'ladi o'sha joyni yuvish va qulog'i ham ko'rinadiku desangiz quloqni rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqarganlar al udunani minar quloqlar bosh hukmida deganlar demak tohratda boshni vazifasi nima boshga mast tortish demak quloqqa hammasi tortiladi bosh bilan birga ammo yuz mana shu insonni shunday ko'ringan chehrasi yuz bo'ladi soqolni osilib turgan joyini yuvish vojib e, emas unga mast tortiladi demak yuzini shundoq yuvganda o'zi qo'l masalan yuz borgan joyga tegib yuviladi va bu buyoqqa osilib turgan joylariga va bo'yinni taglariga qo'llarini tiqib e, mast tortish sunnat bu buni yuzni yuvgan paytda qilinadi buni yuzini yuvgan paytda o'sha soqollarini nima qilib va yana tohrat tugagandan keyin tohrat qilib bo'lgandan keyin oxirida bir kaftiga suvni olib tomog'ini tagiga qo'yib turib soqoliga bunday e, suv bilan birga e, pastdan tepaga qilishi bu ham sunnatda kelgan rasululloh sollallohu alayhi vasallam ana shunday qilib meni robbim shunday qilishga buyurdi deganlar mana shu bilan bu ham mustahab bo'ladi va soqollarini ikkita qo'li bilan aralatib aralatib oralarini suv bilan nima qilish tahlil deyiladi o'sha narsa bu ham sunnat buni yuzni yuvgan paytda qilinadi bu narsani o'rni e, ya'ni sunnat ish mustahab ish ammo yuvish masalasida yuvish masalasi soqol qalin bo'layotgan bo'lsa o'sha yuzni yuvish bilan o'zi kifoya bo'ladi e, soqolini orasini oralatish bu sunnat hisoblanadi allohu alam